Dasturimiz davom etadi va yana yurtimiz hayotiga oid bo'lgan xabarlarga qaytamiz. Huquq tartibot organlari xodimlari tomonidan olib borilayotgan qoradori 2023 keng ko'lamli tezkor hamda profilaktik tadbirlari doirasida Buxoro viloyati hududida giyohvandlik vositalarini yetishtirish va sotish bilan bog'liq holatlar fosh etildi. Buxoro viloyati G'ijduvon tumani Ko'kcha mahallasida joylashgan oilaviy korxona tomonidan ijaraga olingan yaylov yer maydoni ko'zdan kechirilganda, korxona ishchisi yaylovdan o'tgan ariq bo'yidagi 1 metr kvadrat yerga ishlov berib, kannabis o'simligini qonunga xilof ravishda ekib parvarishlab kelayotganligi aniqlangan. Navbatdagi holatda Kogon tumani ichki ishlar bo'limi mas'ul xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbirda Buxoro tumani Bog'ikalon mahallasida yashovchi shaxs tumanning viloyat bo'ylab o'tkazilgan Siyospoyon mahallasi hududida boshqa bir fuqaro Buxoro viloyati ichki ishlar boshqarmasi ekspert kriminalistika markazining sudga oid kimyoviy ekspertiza xulosasiga ko'ra 100 dona gugurt qutilariga solib qadoqlangan sof vazni 307.128 gramga teng bo'lgan quritilgan holdagi ko'p miqdordagi marixuana giyohvandlik vositasini 2000 AQSh dollari evaziga qonunga xilof ravishda sotayotgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan qo'lga olingan. Mazkur holatlar yuzasidan fuqarolarga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Madrahim Turdiyev, Abdulla Rajabov, Buxoro.